Azizlarım, ong osti dasturlarini raskopkalar, sessiyalar orqali yechishni, ongni chuqur meditativ trans holatida qayta dasturlashni biz tabiblik kursimizda o'rganamiz. Undan tashqari esa tabiblik kursimizda mijozlar bilan ishlash, yuqori narxda savdo qilish, o'z sessiya va konsultatsiyalaringizni sotish, chuqur raskopkalarni sotishni ham o'rgatamiz. Tabiblik kursimiz sizga kasb beradi. İnsonlarga yordam berishni o'rgatadi, mijozlar bilan ishlashni o'rgatadi. Buni orqasidan esa siz nafaqat o'zingizni dasturlaringizni yechib o'zingizga yordam berasiz, vaholanki atrofdagi insonlaringizni ham ong osti dasturlarini yechgan holda, ularga ham yordam bergan holda va yana buni orqasidan katta daromadga ham chiqasiz. Bugungi kunda mening o'quvchilarimda raskopkalar 100 dollar eng arzoni 50 dollar turadi. Bitta raskopka. Endi tasavvur qiling, siz ham yordam beryapsiz. Qo'rquvlaridan, xafagarchiliklaridan ozod bo'lishiga, turli xil sog'lomsizliklarni, ya'ni kelajakda har bir sog'lomsizlik sababi psixosomatikasi aynan ichki ong osti bloklarda. Buni psixosomatika isbotlab bo'lgan. Va siz o'zingizni bloklaringizni yechganingizda siz o'zingizni kelajakda bo'lishingiz mumkin bo'lgan turli xil sog'lomsizliklaringizni oldini olyapsiz va insonlarga ham yaqin atrofdagilaringizga ham xuddi shunday yordam beryapsiz. Buning orqasidan esa katta pul ham topyapsiz. Azizlarim, men sizlarni tabiblik kursimizga taklif etaman. Tabiblik 5 kursimizga sanoqli joylar qoldi. Haqiqatan ham guruhlarimiz to'lgan. Lekin hali ham imkoniyat bor. Bu imkoniyatdan foydalanib qolinglar. Tabiblik kursimiz 1 yilda 1 marotaba ochiladi. Yanagi safar ochilguncha siz mijozlar bilan ishlaydigan tabib va ustoz bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun yana 1 yilga orqaga surmang. Albatta, hozir bu imkoniyatdan foydalanib qoling.